Nima? 250 mingmi? Mana shu kiyib olgan ko'ylagimmi? To'y hashamligi bemalol tushib ketaveradi deyapsizmi? Razmeri ham 64 gacha mos keladimi? Faqatgina Hadicha brendi bor bo'lsa kerak. Ha, qizlarjonlar, sizlar to'ppa to'g'ri eshitdinglar. Shu o'zim kiyib olgan ko'ylagimni atigi 250 ming so'mdan faqatgina Hadicha brend do'konimizdan topsanglar bo'ladi. Razmerlari ham bemalol 46 dan 64 gacha mos keladi. Shuning uchun ham большой мерка kiyadigan opajonlarimizni umuman xavotirlanmasdan kelishligi mumkin. Juda ham chiroyli 8 xil расцветка da olib kelib qo'yganmiz. O'zim kiyib olganim shunaqangi изумрудный расцветка si bor. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, shunaqangi бордовый, jigarrang, qora, och jigarrang, yana бордовый, ikki xil bo'lib, baribir bir xil rang bo'lgani bilan изумрудный расцветка si. O'zim kiyib olganim shunaqangi oldi qismida кружева lari bo'ladi. Xohlasanglar, shunaqangi Swarovski toshlar bilan bezatilgani ham bor. Buni yengini qaranglar, qanaqangi juda ham chiroyli qilib ishlangan, французский кружева lar bilan, Swarovski toshlar bilan bezatib qo'yganmiz. Shunaqangi baqlajon расцветка lari ham bor, qizlarjonlar, va ba'zi qora расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Bunaqa narxdagi to'ybob ko'ylaklarni faqatgina Hadicha brend do'konimizdan topsanglar bo'ladi. Shuning uchun ham hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Agarda kelolmasanglar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.